Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер. Бүгүн 12 апрель 2026 жыл, Жалал Абад облусу, Ала Бука району, Солодо мал базарындабыз, туугандар. Бүгүнкү уйлардын бааларын сиздерге колдон келишинче тартып көрсөтүп бергенге аракет кылам. Бизди колдоп, видеого лайк басып, каналда биринчи болуп жатсаңар, подписаться кнопкасын басып койгула. Та канча болду, аке? 110, 110 000 сомго алыптыр. Аба, кочкорду канчага алдыңыз? Пычман канчага алдыңыз? 17. 17 000, а? Союш жакшы экен, а, эти, а? Союш 17 000 сом болуптур. Туугандар, пычма экен. Базардын ичине кирип дагы сиздерге Ассаламу алейкум, аке, эне бала уй канча болду? 155 миңге бербедиңиз. Эркек, ургачы? Торпок, ургач. Канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. А? Канча литр сүтү бар, аке? Сүтү канча? Эрте кеч 13 сүтү бар. Эрте кеч 10 литр, а? Жакшы экен. Эне бала канча болду? 390 берилбейт. Экөө 390 миңге берилбеди, а? Булар эркек, булар жакшы. Торпоктору эркек, сүттөрү жакшы экен. Ошондо 185 миң сомдон болуптур да, а? 390 миң экөө болгон болсо, а? Бирөө 200, бирөө 390 болот. А, бирөөсү 200, бирөө 190. Жакшы уйлар экен. Аке, уй канча болду? Болду. Аке, уй канча болду? 160. Бул эне бала же өзү? Жалгыз, а? Боозбу? 160 000 сом. Бооз экен. Ассаламу алейкум, аке. Эне бала уйлар канчадан болду? 180 180 миңден болуптур эне бала. Чоң жакшы уйлар экен. Эне бала канча болду? Эне бала уй канча болду? 197 болот. 197. Эркек, ургачы, торпок? Торпок, ургачы. Канча болду? 97 миң сом. Канча кылып атырыз, аба? 20. 120? Эне баланы, а? Канча сом экен? Не дейсиз? Бай кошуп тартты. Болду. Ана 110 миң, 110 миңге бербедиңиз. 120га бербейт. А, 120 миңге берилбеди, а? Канчанчы торпогу? Үчүнчү. Үчүнчү торпогу. Ала берет. Эркекпи, торпогу? Ургач, а? Соскаларды тартсак. Соскалары деле зор экен, а, сонун экен, а, бирок, а? 120 миң сом болду. Бир ачкан турат да үйдө. Базарыңыз берсин. Ассаламу алейкум, аке. Уй канча болду? 230 болду. 230 боозбу? Бооздан 7 айлык. 7 айлык бооз экен. 230 миң сом. Чоң уй экен. 230 000 сом болду дейт. Ассаламу алейкум, аке. Эне бала канча болду? 110 миңге бербедиңиз, а? Биринчи торпогу? Экинчиси. Экинчиси. Буга канча болду? Бука 80 кем болду. 74. 80? Эртең менен 78 жарым. 78 жарымга берилбеген, а? Азыр 74 болот. Бир жаш да? Болду элек. А, бир жаш боло элекпи? Бир жаш боло элек. 78 жарым миң эртең менен берилди. Ассаламу алейкум. Аба, канча болду? Сурай. Элдер ушу мен көрөт да видеону. Ошо элдер билсин бааларды. Меники эмес, деп о бир киши. Бир аксакал кармап коюп кетти. Эмеспи? Билбейм. А, болду, майли, базарбыз. А, жок, капа болбойбуз. А? Болуптур. Аке, эне бала канча болду? 240ка бермедиңиз, а? Эркек, ургачы? Ургачы. 140. Ассаламу алейкум. Уйду тартам, кыжылет болгом, уйду тартам. Кээ бирлер уялат, кээ бирлер уялбайт. Эми тартпа десе, кандай тартпа? Канча болду, аке? 155 000 болду. 155 000. Эне бала, а? Ha, эне бала. Эне бала. Торпогу эркек окшойт, а? Торпок эркек. 155 000, торпогу эркек. Тартып берейинби, аке? Ай, эч нерсе болбойт. Мына, аке, каерден келдиңиз? 1-май Нажек айылынан келдим. 1-май, Ала-Бука району, 1-май айылына. Бол, базарыңызды берсин, аке. Майли. Анан үйүнө 40. Ассаламу алейкум. Канча болду, аке? Эне бала. Болуп атат. 140та бербей атырсыз. Ургачы, эркек, торпогу? Эркек. 140 000 сом. Бүгүн эне бала саан уйлар базарга өтө көп чыгып тур. Боз уйлар. Аба, кунайсың канча болду? 106. Аркыл, а? 106 миңге берилип тур. Кунайсың канча болду, аке? Ассаламу алейкум. Кандай? Ден соолуктарыңыз жакшы? 65 миңге бербедиңиз. Боз бушу. Өз. Эрте качып калыптыр, а? Эркек торпок бар. Аке, не тартып атсың? Тартып атырмын ютубка. Майли, базарыңызды берсин, аке. Ассаламу алейкум, аке. Жакшы. Эне бала канча болду? 145. 145 миң. Торпок эркек. 155 азыр 145. Ошо эртең менен шарт берип кете бербейсизби, тура бербей? Бала ургачы. Бала ургачы. Канчанчы торпок? Бешинчиси. Бешинчи торпогу. 145 000 сом болуптур. Ассаламу алейкум. Аке, эне бала уйлар сизденби? Менден. Канча болду булар? 129 миңге бербедим. Нар кызым. 129 миң. Бунуз 142 миңге берилет. Торпоктору? Могу кыргачы, мунуку эркек. Буну кургачы, мунуку эркек, а? Жакшы. Базарыңызды берсин, аке. Бука канча болду, аке? 93 болду. А? 93 болду. 93. 93 миң. Бир жашпы? 93 миң болду. Ага. Бүгүн только эне бала. Торпоктор канчадан болду, аке? 55тен. 55тен. Бунуз 56. Ургачы, а? Ургач торпоктор 55, 56дан болду. Реально баа болуп аткан жерди тартып кое берейинби? Ассаламу алейкум. Канча болуп атыр, аке? 127 миң бердиңиз. Сиз канча сурап атасыз, аке? 30тан аракат. 130дан аракты. Келишип калса, эми эч канча эми жанагы болуп калыптыр эми. Келишип сатып бериңиз. Дагы эркекпи? Торпок. Торпогу эркек экен. Жакшы экен уй. Эти дагы. Сиз дагы кичине кошуң, сиз дагы кичине түшүнүп бериң. Базарыңызды берсин, силер диян. Бу канча болуп атыр? Эртең менен 65 болгон. Бербедиңиз эле. Эми 63 болуп атыр. Сиз 63 кылдыңызбы? Жок. Башка. Бол, базарыңызды берсин. Бука экен. Канчадан болуп атыр, кунажындар? Аба, ассаламу алейкум. 80ден болду. 80ден деп атырсыз. Эл сурадыбы? Базар канчадан сурап кетти? 5000 кеми депти 80ге. 75ден, а? Зор. 75 миңден. Ассаламу алейкум, Кареке. Кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз? Бул канча болду бул? Ар кандай 62, 64. 62, 64. Базарыңыз берсин. Букалар канчадан болду? Аке? Мына, буканы өзүн тартам, кызылет болгон. Буканы өзүн тартам. Канчадан болду? 75ке 78 болду. 75 алазы. Каразы мен жана сураган. Каразы 78. Ала бука экен да, а? О, 70 канчадан болуп аткан? Этпи? Эт ам кымбаттап. Ошону айткыла. Сиз да мына сүйлөө, айтың мына, сүйлөң. Мен айттым ошо да, блогерсиңер бар. А, блогер. Айтып керек, кымбаттап кетти. Эт кымбаттап кетти. Кудай кааласа, арзандайт. Реально. Бука канча болду? 92 миң болду. 92 миңге бербедиз. 92 миң сомго берилбейт. Аке, эне бала уй канча болду? 153 миң сомго бербедиңиз. Эркек тургачы? Эркек. Канчанчы торпок, аке? Үчүнчү торпок, а? Желиндери зор экен, а? Ha, энеси ургачы. Майли, базарыбыз өзүнөкөй. Мындай уйлардын баалары, туугандар. Эми азыр кой жака өтүп, койлордун дагы бааларын тартып, ютубка жүктөйбүз. Биздин каналга кирип көрүп алсаңыздар болот.